audiobook.uz internet magazini taqdim etadi 60 og'iz yolg'on gap o'zbek xalq ertaklari nilufar hamidova o'qidi ayoz o'tgan zamonda Xundarxon degan bir podshoh o'tgan ekan uning malikaxon degan xotini bor ekan podshoh bu xotinidan to'qqiz qiz ko'rgandan keyin xotini yana homilador bo'libdi bir kun podshoh xotiniga men sen bilan shuncha yil umr qilib oh voh bilan o'tdim har safar homilador bo'lganingda <laughs> bu gal o'g'il tug'ar deb yuraman lekin qiz tug'asan bu safar <laughs> ham qiz tug'sang jahl ustida seni o'ldirib qo'ymayin deb ovga chiqib ketyapman o'g'il tug'sang mening orqamdan xabar yubor bordiyu qiz tug'sang kelgunimcha uyni bo'shatib qo'y deb otiga minib cjo'nabdi shu kuni yarim kechada podshoning xotini yana qiz tug'ibdi malika momo xotinga otasi qiz tug'sang kelgunimcha uyni bo'shatib qo'y degan edi menga bolani yo'rgaklab bering men boshim oqqan tomonga ketayin debdi kampir esa ey jon bolam shunday saltanat dabdabani tashlab ikki ko'zingni yoshlab qayoqqa borasan sen mening gapimga kirginda o'n besh tilla pul bilan qizingni menga ber shu atrofda besh oltita homilador xotin moma bizdan xabar olib turing deb aytgan edi a shulardan birontasi o'g'il tug'gan bo'lsa o'n besh tillani berib qizingni alishtirib kelaman debdi malika suyunib 15 tilla berib ilohim tolayimga birortasi o'g'il tug'igan bo'lsin deb kampirni jo'natibdi kampir bola bilan 15 tilla pulni olib bir eshik yonida to'xtab uni taqillatibdi to'q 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 uydan bir bola chiqib ey ena nimaga chaqirdingiz deb so'rabdi sening onang ikki qat edi mendan xabar olib turing degan edi de. onangdan xabar olgani keldim debdi shunda bola dadam bir yoqqa ketgan edi onam unqillab yotibdi voy yaxshi kelibsiz ichkariga kiring debdi kampir ichkariga kiribdi homilador xotin qiynalib yotgan ekan unga qarashibdi keyin xotin bir o'g'il tug'ibdi kampir unga ey bolam sen o'g'il tug'ding mana bu qiz podshoning qizi edi sen o'n besh tillani ol o'g'lingni menga ber ering kelsa qiz tug'dim deysan qo'yasan men o'g'lingni podshoning xotiniga olib borib beraman debdi u xotin ham to'rtta o'g'il tuqqan ekan eri bitta ham qiz tug'mading deb yurar ekan xotin xursand bo'libdi 15 tilla bilan qizni olib o'g'lini kampirga berib yuboribdi kampir o'g'ilni olib qo'yniga solib malikaning yoniga boribdi podshohning xotini bolani qo'liga olib quvonibdi podshoga chopar yuboribdi podshoh malikaning tug'ganini eshitib borgan kishiga ko'p suyunchi beribdi ovdan qaytib men ham o'g'il ko'rar ekanman deb xursand bo'lib qirq kechayu qirq kunduz to'y qilib beribdi bola uch yashar bo'lganda podshoh xatna to'yi qilibdi bola olti yashar bo'lganda podshoh katta dasturxon qilib bolani qo'lidan yetaklab maktabga olib boribdi va domlaga eti sizniki suyagi bizniki yaxshi o'qiting shu bolamni deb tayinlabdi domla bolani urib so'ksam ko'ngliga ozor bersam borib otasiga aytadi podsho <laughs> meni hukmi qushga buyursa <laughs> boy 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 hech kim meni ajratib ola olmaydi deb o'ylabdi bolani yetti qavat ko'rpachaning ustiga o'tqazib ko'p izzat ikrom bilan o'qitib yuribdi oradan bir oy o'tgandan keyin podsho o'g'lidan o'g'lim domlangiz qalay deb so'rabdi o'g'li ey ota domlam meni yaxshi ko'radilar yetti qavat ko'rpachaga o'tqazib o'qitadilar debdi podshoh bolaning gapiga razm solib o'g'lim endi domlaning oldiga sira <laughs> bormang u sizni o'qita olmas ekan debdi ertasigayoq o'g'lini boshqa maktabga olib boribdi podshoning o'g'li maktabga borib yuribdi oradan 5-6 kun o'tgandan keyin podsho o'g'lidan o'g'lim u domlangiz qalay deb so'ragan ekan shunda bola voy adajon bu domlam u domlamdan ham yaxshi ekan debdi podsho bo'lmasa endi bu domlangiznikiga ham bormang debdi oradan uch to'rt kun o'tgandan keyin podsho dasturxon qildirib bir piyola tanga olib yana bir domlaning darsxonasiga olib boribdi domla podshoga fuqaroyingizning bolalarini qanday o'qitsam sizning o'g'lingizni ham shunday o'qitaman ilm degan narsa qiyinchilik bilan egallanadi shunga rozi bo'lib qo'lingizdan qog'oz bersangiz o'qitaman bo'lmasa yo'q debdi podsho rozi bo'libdi o'g'lini maktabga berib ketibdi bola maktabga bormay desa otasidan qo'rqadi maktabga borsa domla zax yerga o'tqizib qo'yib tez tez o'qi deb qistaydi shu ahvolda bola olti yil o'qib o'n ikki yoshga kiribdi bir kuni bola otasiga domladan shikoyat qilib <laughs> domlaning qiynog'idan zerikdim men endi o'qib bo'ldim shu ilm ham menga yetadi debdi de. podshoh e hey, o'g'lim ha ah, hali yoshsiz ko'p o'qishingiz kerak desa o'g'li mm, men o'zim katta mulla bo'lib qoldim endi o'lsam ham o'qimayman debdi agar mulla bo'lib qolgan bo'lsangiz maktabga borish bormaslik sizning ixtiyoringizda yaxshi Hmm, dunyoda to'rt yomon narsa bor shu narsalarni aytib bersangiz sizning mulla bo'lib qolganingizni e'tiborga olaman aytib bera olmasangiz yana shu domlangizda o'qiyverasiz debdi de podshoh bola maktabga bormay shu to'rt yomon narsani bilib otamga aytib bermasam domladan qutulmas ekanman deb dalaga chiqib qo'sh haydab yurgan bir dehqonning yoniga borib ey yur buyoqqa yur buyoqqa debdi de.